Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam men seleke tariqen yenbeği fihi ilmen sehelallahu lehu tariqen ilel cennet. Kim ki ilim talebine, ilim talebi de bir yolge kadem bassa Allah Teala bunun yolunu, cennetke buladigen yolunu ansan kılıp koyar. Ve innel melaikete le tada'u ecni hataha li talibil ilmi ridan bima yasna'. Ferişteler uzlarını, kanatlarını o şu talibi ilmi yolge hayandas kıladılar. وإن العالم لا يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء. Bilinki talibi ilimge osmonu yerdagi barcha mahluqotlar hattoki suvdagi baliqlar ham istig'for aytib turishar ekan. وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. Olimning omidan farqi oyning boshqa yulduzlardan farqi qanchalik bo'lsa shunchalikdir. Va innal ulama varasatul anbiya, olimlar payg'ambarlarning merosxo'rlari. Va innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman va innama warrasul ilma. Payg'ambarlar dirham ham dinar ham bizni gapimizga, bizni tushunchamizga tiyin ham so'm ham qoldirmagan, meros qilib qoldirmagan, balki ilmni meros qilganlar. Faman akhadahu akhadha bihazzin wafirin. Kimki o'sha ilmni olsa juda katta hissani olib qo'ygan bo'ladi degan. Muhaddisni Imom Abu Davud va Imom At-Tirmiziy rahmatullohi alayhimlar rivoyat qilishgan ekan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning yana bir hadislarida man kharaja fi talabil ilmi kana fi sabilillahi hatta yarja. Ilm talabida tashqarida qadam qo'ygan odam Allohning yo'lida to'yinki o'shandan qaytgunga, ya'ni bir talab ilmda bir savoli bor, javobini topishi kerak, muammosi bor, shuni yechimini topishi kerak ekan. Shuni to' tugatib, ishiga nuqtasini qo'yib, uyiga qaytmagunga qadar Allohning yo'lida. Allohning yo'lida hisoblanadi. Boshqa bitta oyat bor. Kimki Allohning yo'lida ilm talabida musofirchilikka chiqsa, Alloh taolo uni yo'lini keng, rizqini ulug' qiladi. Mana shu tuzdi. Uyda muammoingiz kelib chiqib qolgan bo'lsa, keling masjidga yechaylik uni. Ilmiy asosda. Bilganchalik emas. Bilganchalik emas. Kitobdan ko'rib, aniq manbadan ko'rib, buni masalani mana yechimi shu bo'ladi. Bu savol javob mana shu bo'ladi. Bu talab ilmlik. Necha yoshda bo'lishingizdan qat'i nazar, mavqeingizdan qat'i nazar. To'yingi shu masalani masjidga qarab, madrasaga qarab ketayotgan ekansiz, nuqtasini qo'yib uyiga qaytguningizcha siz Allohning yo'lidasiz. Rizqingiz keng bo'ladi.